Yuzimdagi toshmalar sababli o'zimga bo'lgan ishonchim tushib ketyapti. Judayam ko'pchilik tanishlarim именно Shahnoza Klinikka tavsiya qilishdi, chunki xuddi shu yerdan kelib o'zligi yuzlarini chiroyli qilib ketishgan. O'shaning uchun hozir yuzimdagi toshmalarga qarshi karbon piling muolajasini amalga oshirar ekanmiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz, просто kuzatinglar, ko'ringlar результат ni и все. Nima bu? Nima bu? Nima bu? Odam shunaqa chiroyli bo'ladimi? A? Блин, tozaligini. Вообще man o'ylamovdim, lekin bittada bunaqa результат bo'ladi deb. Yaxshi. Endi ko'cha qizlar, yigitinglardan ehtiyot bo'linglar. Qilsam, yigitinglarni olib qo'yishim mumkin, если что. Bu bunaqa блестящий yuz bilan вообще без макияжа qanaqa chiroyli. Bittada lekin bunaqa результат kutmadim, реально. Вообще классно.